Xo'sh, hurmatli obunachilar, mana ichkaridan, salondan bizga xodimimiz yordam beradi. Rahmatulloh aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Xush keldinglarmi? Hozir keling, aka. Xo'p, mana test drive jarayonlari bo'ldi. Mashinaga vaqtincha gap bo'lishi mumkin emas. Endi buni funksiyalarini yana bir abzorni olsak. Funksiyalari mashinaga keladigan bo'lsa, umumiy olganda 5 yil garantiya, yoki 150 000 km. 5 yil. Aynan shu modelimizga. Atak o'zi umumiy olganda 5 yildan 7 yilgacha yoki 150 000 dan 200 000 km bo'lgan garantiyalarimiz hozirgi kunda mavjud. Mashinaga keladigan bo'lsa, to'liq LED far bilan jihozlangan, yangilangan restyling facelift mashinamizda qo'shimcha sensorli partoniklar qo'shilgan. Sensorni. Xuddi shunaqa. Bundan tashqari 360 kameralari bor bu mashinamizda. 360 kameralarni ko'rdik. Motoriga keladigan bo'lsak, 1.5 litr turbina, 147 tot-kuchi, shahar ichida rasxodi, smeshinli siklda 8 litrni tashkil etadi. 92 benzinni o'zida yuradi. Xuddi shunaqa. Propan qo'ysa ham bo'ladi. Propan ham albatta. Undan tashqari ikkili bakovoy, labovoy to'liq spiralli. Qishda pechkani yoqib, qiynalib, mijozlarimizni eritib o'tirish hojati yo'q, o'zi eriydi. Juda ham katta ahamiyatga ega balonlarimiz vse sezonni, qishda ham bemalol yursangiz bo'ladi. Mashina xarid qilganingizdan keyin almashtirish shart emas. Necha litr balon hozir? 225 60 18 razmerdagi diska balonlar. Mashina 5 kun ichida o'zida ochiladi. Kalit yoningizda bo'lsa, yaqinlashsangiz avtomatik o'zi ochiladi, uzoqlashsangiz o'zi yopiladi. Saloniga keladigan bo'lsa, to'liq kojini salon, eko koja bilan qoplangan. Oldi va orqa o'rindiq sideniyalarida abagreblari bor. Ikkala oldi sideniyasi elektronni boshqariladi. Pamit sideniyasi shopper tarafda hozirgi kunda yangilangan facelift mashinamizda pamit sideniyasi qo'shilgan, ikkitali pamit sideniyasi bor. Massajnisi ham bo'ladi? Massajnisi 8 Pro Max mashinalarimizda bor. 8 passajir tomonda. Xuddi shunaqa. Orqa qismlari to'liq monoled farali bilan jihozlangan, yangilangan versiyasida. I zadniy sensorni partoniklari 360 kameralari ham albatta bor. Bagajnik umumiy hajmi 475 litr, sidelarga yotqisi tekis bo'ladi, 1.5 litr bo'ladi. Bu yerda dakatka balon emas, palantsenni o'zinikiga o'xshagan diska balon bo'ladi. Tabletga propan qo'ysa bo'ladi. Albatta bo'ladi. Bagajlari hammasi zashtali, navbatdagi kimdir turib qolsa, qaytib ketadi, siqib qo'ymaydi. Elektr privod yopiladi. Benzin bakimizning hajmi 51 litr, aytib o'tganimdek 92 benzinni o'zida yuradi. Faqat 92. Xuddi shunday, hamma mashinaga o'xshab 500-550 km ga mo'ljallangan. Bitta ponli bilan, ponli bilan. Abshivkalari hammasi eko koja yokida yumshoq plastik bilan jihozlangan, juda ham sifatli plastik. Aytib o'tganimdek, pamit sideniyalari mavjud. Rul qismlari ham airbaglar. Rul qismlari 4 ta polojeniyada ishlaydi, tepaga, pastga, oldiga, orqaga. Rulimizni multirul, elektronni juda ham yumshoq, cruise kontroli boshqarish va multimediyani boshqarish abagrev ruli ham bor. Bu palasa ushlab ketish? Yo'q, bu modelimizda yo'q, boshqa modellarimizda bor albatta shunaqa narsa. Shunaqa funksiyalar. 8 da bo'lsa kerak. 8, 8 Pro Max modellarimizda bor hozirgi kunda. Galasoy bilan ham boshqarsa. Galasoy bilan 8 Pro Max modelimizni boshqarsa bo'ladi. Luklarni ochish, oynalarni ochib yopish, juda ham ko'p funksiyalarni boshqarsa bo'ladi. Keling. Buni aka hozir qanaqa ranglari bor? Oq, qora, seri va havo rangidan bor hozirgi kunda. Nalichidan tayyormi yo zakazdan? Nalichida tayyor, to'lov qilinadi, yarim soat ichida mashina olib chiqib ketsa bo'ladi. Yokida hozirgi kunda avtokredit, avtolizing, naqd to'lov 100%li yokida muddatli to'lov hozirgi kunda mavjud. Avtokreditga olmoqchi bo'lsa qanaqa davlat ishida ishlash? Yo'q, rasmiy oylik daromadsiz, rasmiy oylik daromad shart emas, boshlang'ich 15% bilan mashinani xarid qilishligi mumkin. Tushunarli. O'zi narxi qancha bo'lyapti bularni aka? Xo'p. Full pozitsiyamizning narxi 339 million 900. Aynan shu modelimizni ikkita pozitsiyada
mavjud. Bittasi luxury, bittasi premium. Ulardan bittasi mana premium, i luxury pastasi bor. Unda look, panorama look 360 kamera, pamet sizeni, bespovodnoy zaryadka va passajir tomon sizeni elektronni boshqarilmaydi. Shu farqlari bor. Farqlari shu. Xuddi shunaqa. Tushunarli. Tushunarli. Do'stlar, mana ko'rdinglar mashinani. Test drive jarayonlari ham bo'ldi. Mashina o'zini tutishi, o'zini yurishi holatlari juda ham zo'r. Buni ham video davomida ko'rib borasizlar. Oxirgacha ko'rsanglar, hammasini ketma-ketlikda qo'yib boramiz do'stlar. Nimasa shu bilan tugatib qo'yamiz aka. Xudo xolasa, hammalarni Sergeli Cherry avtosalonida kutib qolamiz. Kelsanglar, batafsil yana ma'lumotlarni berib, to'liq turlarni, grafiklarini chiqarib, bitta-bitta tushuntirib o'tamiz. Yoki telefon raqamlar qoldiramiz pastda. Aloqaga chiqib, boshqa ma'lumotlarni ham olsanglar bo'ladi do'stlar. Rahmat aka, sizga yaxshi ko'rsatdingiz. Xo'sh, hurmatli obunachilar, eng kerakli joyi qopdi. Mana bu o'zgarishdan kelish va Sergeli mashina bozori mana o'ng qo'lingizda keladi. Milliy avtoni ro'parasida Cherry Sergeli avtosaloni joylashgan, qulay, bemalol kelsanglar bo'ladi. Yo'lning ustida joylashgan Cherry Sergeli avtosaloniga hammani kutib qolamiz. Do'stlar, nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Qolgan ma'lumotlarni telefon orqali gaplashib, hammasini gaplashsanglar bo'ladi do'stlar, bo'lmasa ketdik.